Heyo hammaga, do'stlar. Xudo xohlasa, 60 UC aniqlab beraman, qaranglar. Man hammaga просто nima deyishni bilmayman. Hammaga rahmat. 131 ta bir anaqa bo'lib ketibman. Подписчик u videoni qo'yganim bir 50 tacha edimda. Bu video, mana, ko'rib turgan bo'lsanglar, 10 minutlik open case qilganman. Вообще omadli bo'lgan, ko'rib o'tishinglarni maslahat beraman. Lekin 50 ta layk yig'ilsa, 60 UC beraman deb, Xudo xohlasa, lafz qilganman. Lafz, Xudo xohlasa, bajariladi inshaalloh. Ko'rgan bo'lsalaring, 75 ta mana layk, 76 ta bo'ldi. 50 ta deganman. Hammaga rahmat. Endi omadli anaqamizni aniqlaymiz. Ketdi. Bu yoqdan bittasi bor edim-ku, YouTube shu tayyor qilib qo'yganman hammasini, jigarlar. Mana shu yaxshi ekan, menga shu yoqdi bu yoqdan. Xo'p, endi videomni anaqasini olib olaman. Ссылка sini olib bu yoqqa qo'yaman, qaranglar. Hech qanaqa men o'zimni tanishimga tashlamadim, yo unaqa qilmadim. Hammasi ko'zlaringni oldida bo'lyapti. Endi ketdi. Bismillah. Kim omadli? Bismillah. Go 2. Voy, брат, shu yutuvdi, брат, lekin IDlarini qoldirmabdilar. Afsus. Ketdi keyingi ishtirokchimiz. Mana, Mashka deb IDsini qoldiribdilar. Mashka debdi, mayli, mani so'kibdilar. Брат, mani Mashka deb so'kibdi, lekin va'da jigarlar. ID o'zinglar yozmagansizlar edi. Shunisi xato bo'ldi sizlarga, do'stlar. ID shuni yozmaganinglar sizlarga xato bo'ldi. Qaranglar, hozir bu yoqqa tashlab turaman, qaranglar. Bu ID ketib qolmasligi uchun tashlab qo'yaman bu yoqqa. Va endi men Bulldropimga o'tib olaman. Bulldropda bu yoqdagi Bulldropda promokodim bor, shuni olib olayda. Bulldropimda promokodim bor, olib olay sizlar uchun, jigarlar, 60 UC tayyor qilib qo'yganman. Xo'p, endi shaxsiy kabinet bu yoqdan chiqarib olishlar. 63 nusxalash. Qayerga ketyapman? Belli. Bu yoqdan endi Midas Bay Redeem kodga akani UClarini tashlab beraman. Va'da jiyanlar, hech qanaqa bizda ketmaydi, biz va'daga va'da. Xudo xohlasa, aktiv bo'lib tursalaring, bundan ham zo'r anaqalar qilishga harakat qilaman qo'ldan kelgancha kontent qilishga. Birinchi bu yoqqa promokod kiritib olamiz. Shuni o'zbekcha qilib olayda. O'zbekcha qilamiz bu yoqqa o'tib. Ey, telefonim zaryadkada hozir. Xo'p, endi bu yoqdan IDslarini tanlayman. O'chirib buni. Qaranglar. Hech qanaqa o'zim akkauntimga yo tushirmayapman, yo boshqa ish qilmayapman. Hammasi halol, jigarlar. Ey, o'chirib yuboryapman, astag'firulloh. Ketdi. Bu yoqqa solamiz. Voy, desam boshqatdan. Boshqatdan kirganda naq mana shu o'chirib yuborardim. Qaranglar mana, jigarlar. Abdulxon ekan брат larning nikchasi. 60 UC. Qaranglar, ketdi. Mana, jigarlar, ketdi. Do'stlar, ko'rib turgan bo'lsalaring, videoni boshida men bitta брат ga tashlab berdim UCchasini. Bu videoda ham men sizlarga yana bitta zo'r va'dani beraman. Qaranglar, shu videom yana 60 ta layk, 60 deyman, bo'pti, 50 ta layk yig'ilsin. Просмотр lar zo'r bo'lsin. Просмотр emas, 50 ta layk bomba yig'ilsin, men sizlarga, jigarlar, ko'rib turgan bo'lsalaring, yana bir bor 60 UC omadli obunachimni tashlab beraman. Birinchi брат shunaqa afsuslanyapman o'zim ham. Брат omad kelgandilar, lekin IT qoldirmabdilar. Xo'p, omadli bitta chiroyli izoh yozinglar, kommentariya o'tib va IDlarni qoldiringlar. Balki keyingisi siz bo'larsiz, do'stlar. Xo'p, endi open case ko'tamiz, do'stlar. Ketdi. Xo'p, jigarlar, shunaqa taktikalar faqat o'zimda to'g'ri olaman. Boshlar, qaranglar. Hey, ketdi. Oy, oy, oy. Mana, do'stlar, taktika romantika. Oy, yaxshi. Shuni bir 5 qilib boshlamaymanmi ya shu? Yo, bitta, voy. Ketdi bitta. Cho'tta, voy. Mayli, mayli, mayli. Mayli. O, mayli. Mayli, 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 mayli. 2. Qoqdilar, молодцы, qoqdilar. Voy. Mayli, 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 mayli. Ketdi, ketdi, ketdi. Voy, чё-то bu yediryapti-da onangni. Mayli, oxirgisi. Nima qilay? Cho'chimaymiz biza. Voy! So'kib yuboraman hozirchi. Ketdi oxirgisi, bismillah. Mana jigarlar, bismillahda gap kattada. O'zi tahoratni olishinglar kerak deb hazil. Bismillah, sekin 3 ga qaytish kerak edi. 3 ga qaytib olish. Yo'q, bo'pti, ketdi, кейс ochamiz. Birinchi shunaqalardan ochib olamiz, do'stlar. Chunki bular bizni tahoratimizga ta'sir qilmaydi. Bu omadimizni sug'urib oladilar. Qaranglar. Ko'rdinglar, mana eng narsasini berdi. Sandadagi narsalarni beryapti sarpoga kiymagan haromilar. Ketdi. Mana shundan umuman bir 003 dan baland ololmaysizlar, ishoninglar. Hozir kirib ochinglar, ishonmasanglar, 003. Bu oshiq bersa agar, ismimni Ozodbek qo'yib yuboraman, jigarlar. Hech qachon 003 dan oshib bermayman. 19 ochaymi, nima deysizlar? Ketdi. Yediratdi bu, ishoninglar, mayli. Grazza, xudoga shukur, yaxshi berdi inshaalloh. 3080, oppa. Yotsa 308 ham hech bo'lmasa bir 10 ham emassa, bevijdon emas shu. Hech bo'lmasa 308 berdi ya, noinsof. Hech bo'lmaganda bir 38 berib yubormadi ya, it. Ketdi u, tog'alar. Mana shundan omad keladi-da, xudo xohlasa. Voh, mana do'stlar. Mana. Juda ham zo'r, xudoga shukur. Endi jigarlar, joyida 60 chiqarib qo'yaman sizlar uchun. Xo'p, jigarlar, tezda chiqarib qo'ymasam, hozir ko'tim qichib ochib qo'yaman. Qani, qani. Tez chiqarib qo'yay-da, hozir ko'tim qichib ochib qo'yishim mumkin-da. Mana ko'rib turgan bo'lsa, UCni sandiqqa solib qo'yapman, jigarlar. Aktivda bomba qilib beringlar, sizlarga mana shu UC beraman. Albatta omadli obunachimga komment yozinglar. Men ko'pchilik ishonmabdi shekilli, yangi 100 ta подписчик i bor, bu harib aldiydi degan, lekin biz xudodan qo'rqamiz, do'stlar. Sizlar aktivda bomba qilinglar, biz ham bomba bo'lamiz, hamma yo'q. Mana jigarlar, 15, 15 mi? 27, ha, desam 75 dega ochganim esimdan chiqib qolibdi. Mayli, bizni xohlasang yedirib nol qilib balansni. Lekin bizga farqi yo'q, chunki biza sendan 100 chani olib bo'ldi, 60 100. Biz qaysi кейс yaxshi beradi? 27 taga ochamiz, nechta olamiz? Qizig'i ketdi. Shu 700 tani berib yuborsa. Voy, shu 700 tani berib yuborsa, qa. Oh, do'stlar, nechi bu? Eng haripini berdi. O, 26 yaxshi, bir minus yesam men uchun eng katta baxt 10 minusdan ko'ra. Ko'ramiz, tog'alar, ko'ramiz. Ketdi. Nima ochayin? Videoga jichchalik kamchiliklar bo'lsa, ahamiyat bermaysizlar, jigarlar. Shunchaki kamchiligim bo'lsa, chiroyli qilib tushuntirib, kommentga yozib qo'ysalaring, keyingi safar to'g'irlashga harakat qilaman agar kamchiliklar bo'lsa. Albatta qoqdilar. Voy! Shu mifikka o'tganda edi. Shorts qo'yardim. 13 ta. Taslim bo'lamizmi? Nima deysizlar? Taslim bo'lamizmi? Yo'q, biz tikka turamiz. Ketdi. Voy, opangni yedirdi, ishoninglar bir. Nechi bu, yaxshimi? O, yaxshi. 4 plyus ham yaxshi. 4 plyus bilan biz nimalar qilib tashlamaymiz? 4000 UC olamiz. Qaysi кейс yaxshi? 9 tali yana ochaymi? 18 ta yana qaysi birini qilaykin? Ket, yo'q, bo'lmaydi-da. Ketdi. Bismillahda gap ketdi. Afsus, jichcha omad kelmadi. Jichcha ko'ppas, jichcha desam, bala bir ekan bu. Opongni. Voy, 2 ekan. Voy, voy, voy. 4 balans. Ya, do'stlar, tikka turamiz. Qaranglar, taktika romantika 1, qaranglar. 1. Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop. Shu burchak o'xshasa. Voy, mana молодцы. Bitta skrinshot uramiz albatta, do'stlar. Просто нереально. Shu hamma balansimga qilmaymanmi ya? Shuni balla 7 ta bor ekan, 7 taga endi ko'timiz qichiydimi, qichimaydimi ko'ramiz. 7 taga кейс yo'q. 7 taga кейс yo'q. Jigarlar, xudo xohlasa bitta narsani aytib o'tib ketay sizlarga. Telegramdan kanalimga o'tsalaring, bu yoqda ham 60 UC'lik konkurslar qilib turaman. Kanalimni Telegramga kirib, Mirzo PG desalaring chiqadi. Jichi videolarda aytyapman, uncha kamchiliklar borda. Nima desalaring, jichi o'zim ovoz yozamanu. Shunda ozgina muammo bo'lyapti CapCut yasayotganimda. Ketdi, taktika, romantika, romantika, taktika. O, хорош lekin 3.78. Albatta, albatta. Xudo xohlasa, obunachilarim 133 ta bo'libdi. 100, 100 deyman, 200 ta bo'lsa, xudo xohlasa, zo'r anaqa qilaman. Yangilikni opa dadasini ko'rsataman sizlarga. Ketdi, nima ochamiz? 9 ta go. Shu yaxshi beradi-da, ishoninglar. Hozir kirib ochinglar, yaxshi bermasa nech, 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 nech. 31, хорош. 9 taga ochib 31 ta olish, bu nima desam bo'ladi? Romantika-da bu, do'stlar. Bu romantika. Romantika. Deysizlar, tog'alar. Biz endi, voy, mana shu ko'chadagi звук ni qaranglar, voy. 31 ta bor ekan. Bitta qilamiz. Ketdi. O'xshaydimi, o'xshamaydimi? E, qaranglar, har bitta kirishimda yeb ketdi +89. E, shuni 5 qilsammikin, a? Yo, qoqarmikin, a? Yo, ketdi. Bismillah. Bismillah. Mana, do'stlar, ko'rdinglar, a, tahoratda bu. Tahoratda gap katta. Endi bu burchakdan chiq. Voy, ko'tama qisib chiqolmayman burchagimdan. Shu yediradida onasini ham. Yediradi. Opoqisini. Tandir lavash. Tandir lavashni uyda yeymiz, do'stlar. Bu yerda biz mont yeymiz. Mont keysdan mont ochardim, 83 ta ekan, eshak. Voy, bilib bitta yetmayapti nechta. 0.99 yetmayapti. 0.90, nima bo'ldi? Ko'rdinglar, mana shu o'zidan o'zi shunaqa bo'lib qolyapti. Buldirib o'zi halolmikin, harommikin degan savol qiynayotgan bo'lsa, izohinglarni kommentda yozaman. Agar to'g'ri bo'lsa, men ham qo'shilib yo yomonlayman, yo yaxshilayman. Hazillashdim. Fikrlarni yozinglar, jigarlar. Nima ona bo'lib qoldi? Mana. Ketdi, biz open case qilamiz. Qaysi case yaxshi berur? YouTube'ga previewlarni ham o'zim tayinlayapman, jigar. Hech qanaqa vegeta pegeta qilib sotib olmayapman. O'zim Bizkart degan ilovada qilyapman. Previewlarga 10dan 10gacha baho beringlar, jigarlar. Qo'linglardan kelgancha, albatta. 19 taga ochamiz, xudo xohlasa. Oralarida negadir shuni qaranglar. Buni lekin biz 60 UC olganmiz. Biz yig'lasa ham bo'laveradi, yutsa ham bo'laveradi, jigarlar. Xudo xohlasa, bull passim ham to'lib qolyapti. Bull passga ham open case qilamiz, inshaalloh. 2060 UC olamiz shu payt. Shu to'qqiztalik jigarimga qaytaman endi, boshqa ilojim yo'q. 18talik. Ya, bu bermaydi. Qopga solib oldida, брат, mani sekin itarmoqchi, lekin biz bularni taktikasini bilamiz. 17taga bitta ochamiz. Bitta ochamiz. Bitta ochamiz. 64. Judayam a'lo. Ko'rdinglar, jigarlar. 64 lekin хорош berdi-da. Hop, 55 ta ochamiz. Bu yediradida bekor qo'lim qichitida, qo'lim qichitida. Bir plyus ham bermaydi-da bu 457. So'kib turish kerak o'zi, bo'ldiryapti. 2 plyus. Yo, ya Xudoga shukur qilaylik. Bir turli narsani berib qo'yganda o'tiraverardim montiyib. Nima qilamiz, tog'alar? Nima qilaylik? Sukuf ochaymi? Sukuf ochaymi, yo'qmi? Bismillah. Voy, Jalaquduq, Buxoro, Namangan. Harom sukuf itni qo'zg'oloni, iflos. Iflos. 19taga tirilgan, 38ta, go! Ha, норм bo'laveradi. 38taga go, jigarlar, go. 5 qolar ekan balans. Yana 37. Plyus ber. Yaxshi. Albatta zo'r. Sal bo'lsa ham ayollarimiz ko'rdinglar, но yo'q joyda yana o'sha balansga qaytib oldim. Хорош. 3. Yetadi, olamiz, qochamiz. Bizda nechta bo'ldi ekan coinimiz? Qaysi кейс ochsa yaxshi bersin bizga. Bir yana 60 UC bersa, sizlarga berib yuborardim shu. Qaysi кейс ochamiz? Instagramda yozishini qaranglar. Kasofatlar yo'qol. Bizga bir mana shuni ochaymi, nima deysizlar endi? 49 tani boriga ochaymi? Bu Nasta lekin. Voy, Xudoga shukur. Bu yaxshi, bosh kiyim yaxshi. Xudo xohlasa. 20! Блин, 29 minus. Endi o'tirib olib, xonaga kirib uyalayman. Hazillashdim. Qaysi yaxshi berarkin, opongni so'kib beraman hozirchi. Bizga endi kerak 17 talik ochamiz. Мифик beradi, bitta 94 talik. 60 UC olamiz, yo'qol Instagram. Alla voy. Nechi bu? 8. Bizda 12, jigarlar. Ketdi. 12 ni hali taktikamizni qo'llaymiz. 12 dan bir 50 olamiz. Ket, bismillah. Voy! Chichib qo'ydim a.